تموج التحايا بجيد السماء كيقضي بهيد كثير النقاء. ايه اهل الشام، ey ahli Şam, in yansurkumullahu fela galib lekum, agar sizge Allah nusrat berse sizden galip keluvchi yok. Ve in yahzulkum faman zallazi yansurkum min ba'di, agar sizi tashab qoysa undan o'zga kimam yordam berardi sizge. Ve alallohi falyatawakkalil mu'minun, mu'min faqat Allohgagina tavakkal qilsinlar. Mana shu qoidani hech qachon unutmasligimiz kerak. In yansurkumullahu fela galib lekum, bizga Alloh yordam beradigan bo'lsa biz ustimizdan hech kim g'olib kela olmaydi. Va in yahzulkum faman zallazi yansurkum min ba'di, agar bizni tashab qo'yadigan bo'lsa undan boshqa hech kim bizga yordam bera olmaydi. Va alallohi falyatawakkalil mu'minun, shuning uchun mu'minlar faqat Allohgagina tavakkal qilsinlar. Agar Rusiya Xattobni mazasini unutgan bo'lsa, hali Shomda minglagan xattoblar uni kutib turibdi. Shomdagi mujohidlarni jangga bo'lgan ishtiyoqi jannatga bo'lgan ishtiyoqidan o'zib ketdi. Agar qarshimizga qaysi bir kofir bo'lishidan qat'iy nazar chiqadigan bo'lsa, hech qachon omon qoldirmaymiz. Hech qachon omon qoldirmaymiz. Kofirlar o'ylamasinki, Shomdagi mujohidlar tinchib qoldi deb. Bizni kutishimiz faqat e'dod va zikr bo'ladi. Mana shu narsani ular hech qachon unutmasin. Jang kutayotgan birodarlar, hech qachon jihodiy ruhingizni tushirmang. Hali kunlar keladi, jang qilamiz. Ungacha tishingizni qayrab turing. Hali kunlar keladi, hali qattiq janglar bo'ladi. Mana shu kunga tayyor turing. Shomga biz nimaga kelgan edik? Alloh subhanahu va taoloning diniga yordam bergani va shahodatni qidirib kelgandik. Agar biz shahodatni qidiradigan bo'lsak, albatta bizga shahodat keladi. Shuning uchun har bir daqiqada tayyorgarlikni to'xtatmaslik kerak. Turhibuna bihi aduwallohi va aduwakum, Allohni va sizlarni dushmaningizdan qo'rqitadigan tayyorgarlikni ko'rib turinglar, inshaalloh jang kunlari keladi. Mana shuning uchun ham Alloh subhanahu va taolo bo'shashlikdan qaytarib, wala tahinu wala tahzanu va antumul a'launa in kuntum mu'minin dedi. Bo'shashmanglar, g'amgin bo'lmanglar. Sizlar agar mu'min bo'lsanglar ustunsizlar deb aytdi. Inshaalloh shondagi birodarlar mu'minmizmi? Biz inshaalloh ustunmiz. Shuning uchun bo'shashib g'amgin bo'lmaslik kerak. Biz har bir qadamimizda mu'min bo'lishlikka harakat qilaveraylik. Alloh subhanahu va taolo bizga nusrat beradi. Wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin. Mu'minlarga nusrat berish bizning zimmamizdagi haq bo'ldi deb Alloh subhanahu va taolo aytayapti. Allohga yo'liqishga ishongan zotlar nima deydi? Qala allazina yadhunnuna annahum mulaqulloh, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi'iznillah wallohu ma'as-sabirin. Allohga ro'baro bo'lishga ishonganlar qanchadan qancha oz sonli guruhlar bor. Allohning izdi bilan ko'p sonli guruhlardan ustidan g'olib keldi deb aytadi. Va Alloh subhanahu va taolo sabrlilar bilan birgadir. Mana shu narsani hech qachon unutmasligimiz kerak. Xossatan bugungi kundagi shom ahli mana bu narsani unutishlikka haqqi yo'q, chunki u aynan mana shu mavqeda turibdi. So'zim oxirida aytmoqchimanki, birodarlarimizga istaynu billah va la ta'jazu. Alloh subhanahu taolodan yordam so'rab harakat qilinglar, hech qachon ojizlardan bo'lib qolmanglar. Aqulu qawli hada va astagfirulloha li va lil mu'minina val mu'minat.